Onangday bo'lolmaydi. Minnat qilar akang ham otangday bo'lolmaydi. Yaxshi ko'rgan jiyaning bolangday bo'lolmaydi. Ko'chadagi ayollar yoringday bo'lolmaydi. Yaxshi ko'rgan jiyaning bolangday bo'lolmaydi. Ko'chadagi ayollar yoringday bo'lolmaydi. Onangday bo'lolmaydi, otangday bo'lolmaydi. Bo'lganing ko'rolmaydi, yaxshilik qilolmaydi. Onangday bo'lolmaydi, otangday bo'lolmaydi. Ko'chadagi ayollar yoringday bo'lolmaydi. Ulfati do'stlaring hech qarindosh bo'lolmaydi. G'animlaring do'stim bo'lgani ko'rolmaydi. Ba'zilar bor seningsiz bir qadam yurolmaydi. Boshingga ish tushganda holingni so'rolmaydi. Ba'zilar bor seningsiz bir qadam yurolmaydi. Boshingga ish tushganda holingni so'rolmaydi. Onangday bo'lolmaydi, otangday bo'lolmaydi. Bo'lganing ko'rolmaydi, yaxshilik qilolmaydi. Onangday bo'lolmaydi, otangday bo'lolmaydi. Ko'chadagi ulfatlar boyto'r akangday bo'lolmaydi. To'tilarning sarasin hech bulbul bo'lolmaydi. Birovning qo'shig'ini aytib qo'shiqchi bo'lolmaydi. Yomon odam hech qachon yaxshilik qilolmaydi. O'zga vatan hech qachon vataningday bo'lolmaydi. Yomon odam hech qachon yaxshilik qilolmaydi. O'zga vatan hech qachon vataningday bo'lolmaydi. Onangday bo'lolmaydi, otangday bo'lolmaydi. Bo'lganing ko'rolmaydi, yaxshilik qilolmaydi. Onangday bo'lolmaydi, otangday bo'lolmaydi. Ko'chadagi ayollar yoringday bo'lolmaydi. O'zga vatan hech qachon vataningday bo'lolmaydi. O'zga vatan hech qachon O'zbekistonday bo'lolmaydi. Yaxshi, rahmat. To'ra aka. To'ra hofiz mana chiroyli. O'zbekiston xalq artisti To'ra akamiz, hofiz akamiz.